Toshkentda shu axborot agentligiga yana bir murojaat kelib tushgan edi. Ana shu murojaat yuzasidan biz Farg'ona viloyat ma'muriy ishlari bo'yicha Farg'ona viloyat sudiga tashrif buyurdik. Lekin nimagadir, negadir o'zimiz ham bilmaymiz. Taraflarning roziligini tinglab, taraflarda e'tiroz yo'q bo'lsa-da, raislik qiluvchi tomonidan sud jarayoni yozib olinishiga qarshilik bo'ldi. Nima deb tushunish mumkin, endi bilmadik. Bu yerda bir shubha gumonlar, turli xil shubha gumonlar tug'diradi. Lekin nima uchun yoritishga ruxsat bermaganligini biz sud yakunida, buni albatta sud raisligi etuvchi bilan o'zaro suhbat jarayonida bilib olamiz. Rahmat azizlar. Mega Oil Metan MCJ rahbari Usmonov, ishonchli vakillari Madaliyev, javobgar vakili shahar hokimligi ishonchli vakili Po'latov, uchinchi shaxs Uz suv ta'minot vakili Turg'unov hamda Qosimovlar kelishgan. Shuningdek, ikkinchi guvoh sifatida Zo'rbek Elyorga Qo'shboyev qatnashgan. Biz bu holatda betaraf bo'lganimiz sababli og'zaki iltimosnomani o'zimiz kiritishga majbur bo'ldik. Endi birinchidan bilasizlar, ommaviy axborot vositasi to'g'risida qonunlarga muvofiq biz taftish va axborot agentligida rasmiy ro'yxatdan o'tib, xalqdan litsenziya olganimizdan keyin biz jurnalist sifatida, jami erkin tinglovchi emas, bloger emas, jurnalist sifatida qatnashishimizga ruxsat berishganiz bo'ldi. Xo'p, taraflar fikrini eshitamiz, bo'lmasa o'tiring. Xo'p, demak, arizachi Usmonovdan ish bo'yicha jurnalistlar ommaviy axborot vositalarida yoritish va video tasvirga olish bo'yicha fikringiz rozimisiz? Roziman. Rahmat. Rozimiz. Sizlar qarshimisizlar? Sizlar javobgar vakil. Jurnalist Tojiboyev Elyor tomonidan keltirilgan iltimosnoma qisman qanoatlantirilsin. Sud majlisi ochiq bo'lganligi sababli uning ishtirokiga ruxsat berilsin. Sud majlisini video tasvirga olish qismi rad qilinsin. Rahmat. Tadbirkor yo'liga to'siq bo'lishni davlat siyosatiga xiyonat deb qabul qilamiz bundan keyin. Taftish o'z axborot agentligiga yana bir murojaat kelib tushgan edi. Umuman umumiy qilib aytganda ilgarilari ma'muriy sudda sudya bo'lib ishlagan shaxslar hokimiyat vakili, ya'ni hokimiyatning huquqshunosi bo'la turib, bo'lib ishlab sudga berib, ma'muriy sudda ko'rib chiqilayotgan yana bir ish yuzasidan buni nima deb ifodalash mumkin? Hozir yana bir murojaatchilarimizdan yana biri murojaatda aytib o'tib beradi. Assalomu alaykum. Nima masalada murojaat qilgan edingiz? Endi bizda shunday bo'lganki, biz MIG Oil Metan MCJ da vakili bo'lamiz. Bizga shu 2019-yil 23-oktyabr kuni shu kelishuv bitimiga asosan Far City MCJ degan tashkilotdan yer olgan edik. Bu yer o'sha Farg'ona shahar Farg'ona ko'chasida joylashgan bo'lib, unga biz viloyat hokimini hamda respublika energetika vazirligini dislokatsiyasiga asosan metan zapravkasi qurayotgan edik. Lekin mana Farg'ona shahar hokimini o'sha bizga ajratib bergan qaroriga nisbatan Farg'ona shahar prokurori tomonidan 3 may kuni protest kiritilgan. Farg'ona shahar hokimligi esa biz u protest to'g'risida ogohlantirmagan holatda 10 may kuni, ya'ni 7 kunda ichida bekor qilib yuboryapti oldingi hokimni qarorlarini va buni natijasida biz mana qurib qo'ygan binolarimiz, shuncha qilgan sarf xarajatlarimiz shunday zarar ko'rib qolyapmiz. Biz hozir mana ma'muriy sudga murojaat qilgan bo'lsak, bular ma'muriy sud ham bir tomonlama ko'rgan holatda bizni vajlarimiz umuman inobatga olmasdan, umuman sudda bo'lmagan narsalarni sudni hal qiluv qaroriga yozib, bizni bergan dalillarimizga umuman sudni qarorida o'zini fikrini, qonuniy bahosini bildirmasdan, umuman yozmasdan, faqat o'sha hokimiyatni qarorini nima deydi, tarafini olgan holatda o'z kuchida qoldirib qo'yyapti. Va natijada biz hozir
ziyon ko'rgan shaxs sifatida yana majbur bo'lyapsiz apellyatsiyaga qatnashishga. Bundan tashqari yana yugura chop, sarson sargardonlik, u olingan kreditlar, u sarflangan pullarni ertaga to'lashi bor, uni shuncha sarf xarajatni qaytarilishi bor, uni hech kim inobatga olmayapti. Sizlar tadbirkorsizlar, nima deb o'ylaysiz? Menda bitta savol tug'iladi-da, hozir mana sud jarayonini taraflarning roziligini eshitib, taraflar rozi bo'lsa-da, sud nima sababdan taraflar rozi bo'lishiga qaramasdan, e'tiroz yo'qligiga qaramasdan video tasvirga tushirib olinishiga e'tiroz bildirdi. Nima deb o'ylaysiz? Sababini tushuntirishim buni oson. Sababi men mana shu hozir sud jarayonida gapirib berdim. Butun sud tomonidan oldingi birinchi instansiya tomonidan yo'l qo'yilgan barcha xatolar, kamchiliklarni polnosti gapirdim. Hammasini tushuntirdim. Bular hali ham oshkoralikka tayyor emas. Bu biz misol uchun hozirgi kunda misol uchun prezidentimiz siyosatimiz uchun oshkora bo'lsin, bitta bir ana qilinsin, ali nima deydi. Shu o'rinda yana bitta savol tug'iladi-da, sizlar hozir hokimni qarorini haqiqiy emas deb topish uchun sudga bergansizlar, to'g'rimi? Endi bitta savol tug'ilyapti. Hokimiyatni ishonchli vakili sifatida, ya'ni hokimiyatning huquqshunosi kelyapti. Vaholanki hokimiyatning huquqshunosi ilgari ma'muriy sudda sudya lavozimida ishlagan shaxs. Nima deb o'ylaysizlar? Farg'ona viloyati ma'muriy sud tomonidan ko'rib chiqilayotgan ish adolatli tugatiladimi yoki adolatsiz tugatiladimi? Endi bunga to'g'ri baho bera olmayman. Endi chunki uni sud o'zi hal qiladi oxirida. Lekin agar noto'g'ri agar qaror qabul qilinadigan bo'lsa, agar bizning fikrimizcha bu adolatsiz bo'ladigan bo'lsa, biz unda yuqori turuvchi sudga, ya'ni oliy sudga murojaat qilishga majbur bo'lamiz. Aziz yurtdoshlar, ko'rib turganingizdek, Farg'ona viloyatida ma'muriy ishlari bo'yicha Farg'ona viloyati sudida yana bir ish ko'rib chiqilayotgan jarayonida men kirib hayron qoldim. Nima sababdan taraflar rozi bo'lsa-da, oliy sud plenum qarorida ham ko'rsatib qo'ygan taraflarning roziligini olib, raislik uchun ruxsati bilan deb qo'ygan. Mayli. Lekin ochiq sud nima uchun yopiq qilib o'tkazildi? Mana shu narsaga hayron qoldim. Keyin ikkinchi savol tug'ilyapti menda. Hokimni qarorini haqiqiy emas deb topish uchun berilgan tadbirkor 2 milliarddan ortiq pulni sarflab qo'ygan tadbirkorlik qilish maqsadida 20 dan ziyod ishchi ishlatib tadbirkorlik qilish maqsadida 2 milliarddan ortiq pulni sarflab qo'ygan tadbirkor hokimni qarorini haqiqiy emas deb topish uchun sudga bersa, hokimiyat huquqshunosi, hokimiyat ishonchli vakili ma'muriy sudda sudya bo'lib nafaqaga chiqib, hozirda hokimiyatda huquqshunos lavozimida ishlayapti. Nima deb o'ylaysizlar, azizlar? O'z fikrlaringizni kutib qolamizda. Sud adolatli qaror chiqararmikin? Biz oliy sud raisidan hamda ma'muriy ishlar bo'yicha Farg'ona viloyati sudi raisidan adolatli qaror chiqarishlarini so'rab qolamiz. Rahmat sizlarga. Endi davlatimiz ochiq ekan. Hozir ochiqlik siyosati biz 4-chi hokimiyat sifatida vakili sifatida ta'minlab beraylik. Endi ko'chada turibmiz. Endi sud mayli ruxsat bermadi olishga. Sizlar mana ko'chada turibsizmi? Nima sababdan intervyu bermaysizlar? Holat bo'yicha ozgina bir izoh berib ketinglar. Nima sababdan bitta savolim bor-da? Nima sababdan 2 yil davomida kerak bo'lmagan yer maydonlari tadbirkor 2 milliarddan oshiq pul sarflab qo'ygandan so'ng nima sababdan e'tiroz bildirib, endi xatlardan chiqarganmiz. Prokuratura hokimiyatga. Yo, tushundim. Yuqori turuvchi organlarga hammasiga berganmiz. Siz mayli yuqori turuvchi tegishli tartibda bizda bas. Yo, siz qani Suvoqovani qonuniy vakili sifatida siz bildiraverasiz-da. Siz yuqori turuvchilarga tegishlilik bo'yicha bildirayapsiz. Jamoatchilikda bitta fikri qiziq bo'ladi-da. 2 yil davomida tashlandiq yer, qarovsiz bo'lib yotgan yer 2 yil davomida. Foydalanib kelyapti ham deylik. Nima sababdan 2 yil davomida? Beray turganlar 2 yil davomida yer kadastr kadastr tomonidan berilayotgan ma'lumotida bo'sh yer deb bergan. Mutaxassislar tomonidan o'rganilib, bo'sh yer maydonlar bo'lib turgandan keyin. Kim bo'sh yer? Yo'q, sizlar nima sababdan xo'p 2 yil 2 milliarddan ortiq tadbirkor. Yo'q, mayli sudga havola qilamiz. Hozir jamoatchilikdan fikri qiziqda. Sudan manfaat turibdi. Yo'q, sudan hozir. Misol, hozir bizni muhofaza zonasi deb beryapti. Yo'q, bitta narsani to'g'ri tushuninglar. Sudan hozir jamoatchilikning fikriga qarab turib ish tutadi. Jamoatchilikning fikrini bilib berishimiz kerak-ku. Hozir mana 2 milliarddan ortiq zarar
zarar bo'ldi. Menga qarang, endi foydalanib turgan. Biz xat bergan biz, uy qurma, qurma va bizgami? Bularga bergan. Ha, bularga bergan. Bizga bermagansiz, biz uy qurmayapmizmi? Ular qurilgan joy ham yo'q deb-da. Ha, xo'p, bizga qanaqa xat bergansizlar? Qurmadi. Qurma, mana bizni balansda turadi, mana qarorlargacha bor. Ham yo'li va ta'tim qilingan, sudda ham yo'q. Narigi tomonga bergansizlar, to'g'rimi? Qaysi narigi tomonga? Mik Oil MCG'ga. Bular ham hammasi ko'rdi u xatlarni. Yo'q, bizga bermaganmisizlar, ommaviy axborot vositasi vakillariga, ya'ni nimaga sizga beramiz? Sizga deganingizga savol tug'ilyapti. Bularga, sizga degan. Biz uchun shaxs bo'lyapti, biz vakolatimiz. Hozir qaranglar, sizlarda vakolatlari yo'q bo'lsa, mana hozir aytib turibsiz o'zingiz, vakolatim yo'q deb. Nimaga sizga yo'q deyapsiz? Uchinchi shaxs bo'lib sud chaqiryapti bizni. Sud. Ha, sizlarda sud chaqiryapti. Mana uchinchi shaxs hisobida yer bizni manfaatimiz turibdi, deydi yer. Aholini yerdan manfaatlaring turibdi. Aholini manfaat turibdi. Ichimlik suv. Bizda dustalari men hayron qolyapman. Toza ichimlik suv chiqarilyapti. Endi 7000 ta ortiq xo'jalik suv bilan ta'minlanyapti. Endi e'tirozimiz yo'q. E'tirozimiz yo'q. Bitta narsani tushunmayapsiz. Sizlar huquqshunos sifatida suv ichyapsiz. O'sha nima? Yo, mayli, men suvni boshqa joyda ichyapman. Men o'sha yerdan ichganim yo'q. Oddiy misol. Siz ham deyotganingizga men aytayapman-da. Menda bitta savol tug'ilyapti. Jamoatchilik fikri, tadbirkor davlatimiz rahbari tomonidan ayni hozirgi damda tadbirkorni qo'llab-quvvatlanglar. Bittadan ikkitadan ishchi bosh yaratish o'rni yaratsa boshimda ko'tarib yuraman deb minbarga chiqib gapirayotgan gaplari bor-da. Buni biz qo'yib ketamiz. Buni qo'yib eslatib ketamiz. Yigirmatadan ziyod dastur kelganatga. Mayli, 20 tadan ziyod suvda har qatga joy to'g'ri kelgan joyda qurilaveradi. Hop, shuncha yildan beri nimaga qilinmaganda aynan hozirga 2 yil davomida tadbirkor faoliyatini endi olib borib, qurilishini tugatdi. Men boshqa narsa manfaat turibdi. Hatto sizlarda nima? Sizlarda aytgan, u hatto qurilganlar boshqa, mana bitta hamma hujjatlar o'shalarni tanishtirib ko'rsatib beringlar, asoslar birma bir. Asos qilib olib, o'zi qaror chiqaradi. Yo, sudda hozir men bitta narsa tug'iladi-da, akajon, eshitib turing. Sudda hokimiyatning qonuniy vakili hokimiyatning qonuniy vakili, huquqshunosi ilgari ma'muriy sudda sudya lavozimida ishlagan. Qanaqasiga sud adolatli qaror chiqarishi mumkin degan savol tug'iladi. Mayli, hali sud qarori hali chiqqan yo'q. Biz uni qarorni muhokama qila olmaymiz. Uni Oliy sud baho beradi albatta. Yo'q, bitta jamoatchilikda bitta savol tug'iladi-da, nima sababdan hokimiyatda qonuniy vakili ilgari ma'muriy sudda rais, ma'muriy sudda sudyasi bo'lib ishlagan shaxs qonuniy vakil himoya qilyapti-da hozir sudda qarorini chiqargan qarorini. Sudga havola. Yo'q, sudga havola qilamiz. Boshqa bo'lamiz. Bitta narsa, insongarchilik yuzasidan. Insongarchilik yuzasidan. Insongarchilik yuzasidan xalqni manfaat turibdi. Bizga nima o'zi? Yo'q, xalqni manfaati turibdi. Bizning ta'minotimizga nima kerak bo'lgan u yeringiz. Bu ham xalq, tadbirkor ham xalq, siz ham xalq. Endi mana qaranglar-da, bitta savol tug'iladi-da, necha yildan beri huquqshunos lavozimida ishlayapsiz Farg'ona viloyati suv oqibatida? 1 yil bo'lyapti. 1 yil bo'lyapti. 1 yil davomida kelib, ana shu yerda ko'rganmiz, bo'sh tashlandi. Ko'rganman, tashlandi vasatda. Xo'p, suv chiqarmidi? Suv chiqardi, hatto turbalar o'tgan tagidan. Yo'q, hozir. Yaqinda nima ham zarar ham bo'ldi. Qani, bo'lsa sud havo berdi, baho berdi-yu. Elektr energiyani tayin o'tgan narsani shinurlarni yirtib, qani zarar. Elektr energiyani tayin o'tgan. Ha, bizning elektr o'tgan. Xo'p, shnur yetilgan. Kim qilgan? Bizga zarar yetkazgan. Sud havo nima qaror chiqaradi deydi. Sud chiqadimi? Endi bitta savol tug'iladi-da. Mukammal muntazam ravishda hatto Farg'ona viloyati suv oqibati tomonidan suv oqibati xodimlarisiz, siz shahardagi nima sababdan suv muntazam ravishda 24 soat berilmaydi? Xo'p, sizlar aytmoqchi shunchalik zo'r ishlar ekan, nima sababdan? Jamoatchilik fikri. Mana masalan Kirgili aholisi, Marg'ilon, Toshloq, undan yo'g'a ketadi, u yo'qlarga qarab turib shu yerdan tarqab ketadi. Bitta savol tug'iladi, tabiiy savol. Hech kim qochib qutula olmaydi, fakt asoslangan. Nima sababdan muntazam ravishda suv bermaysizlar? Ja zo'r ishlar ekansizlar. Biz beryapmiz, vaqtida. Muntazam ravishda. Vaqtida berilyapti. O'chmayapti deb o'ylaysizlarmi? O'chmaydi, o'chiradigan paytda o'zi mas'ul. Suv o'chmayapti? O'chmaydi. Ha, demak biz qo'yib ko'rsatib bersangiz. Bizga hech qanaqa nima tushgan yo'q bu bo'yicha. Shikoyat tushgan yo'q sizlarga umuman. Ha, demak ko'rib turganingizdek hurmatli obunachilar. Savol bersangiz javob bermasligimdan batolasiz. Yo, mayli, u sizning ixtiyoringiz. Hurmatli fuqarolar, ko'rib turganingizdek Farg'ona viloyati bo'yicha suv muammosi yana ko'tarilmoqda. Suv muammosi. Mana telefon raqamlarimizni ko'rsatib qo'yyapsiz. Mana tagiga qarab, tagiga qaranglar-da. Telefon raqamlarimiz mana shu raqam orqali Telegramdan Farg'ona viloyati bo'yicha suvdan jabr ko'rganlar, Farg'ona viloyati bo'yicha suvdan jabr ko'rganlar albatta Telegramga murojaat. Qanaqa jabr ko'rgan bo'lsanglar, murojaatlarni yo'llanglar-da. Biz birma-bir mana bu Farg'ona viloyati suv oqavaning huquqshunosiga birma-bir qo'yib ko'rsatib beramiz murojaatlarni. Rahmat aytinglar. Oldin tanishib olaylik. Ha, tanish ekansiz.
Hani 2020 migoyildi metanda masalasi bo'yicha 2021 yil. Mana hozir bundaqasiga bo'lib qolatdi. Ha, migoyil, migoyildi masalasi. Sizni aytishyapti. Siz kelmagan ekansiz, lekin sizni sud bor qilib yozib qo'ygan ekanda, shu bo'yicha siz bo'lganmisiz, bo'lmaganmisiz, shuni gapirib bering bo'ldi bizga. Eslamayapman-da, ko'rish kerak edimmi? Sudda bo'lganmanmi, yo'qmanmi, eslamayapman-da. Bo'lmagan deyapti Dilmurod aka, Migoyildagilar aytayaptiki, sudda bo'lmagan deyapti. Shunga men o'zingizdan izoh olmoqchiman-da, bo'lganmisiz, bo'lmaganmisiz? Bo'lmagan ekansiz aka. Bo'lmagan ekansiz, kirib turib, men deylar bilan tanishib olishim kerak, tanishmasman deb chiqib ketgan ekansiz-da, shundan keyin u sud bo'lmagan ekan. Keyin oradan vaqt o'tib, ajrim chiqarib qo'yapti ekan-da, shu masalada men bir mum. Mana meni ajrimda sizni ko'rsatib o'tyapti. O'qimadingizmi ajrimda o'zi? Nima degan o'sha ajrim? Ajrimmi, hal qiluv qarori? Hal qiluv qarorida hokimiyat qarorini nima deyapti? Haqiqiy emas deb topishga deb sudga berilgan ekanda. Aka, bizda bitta shubha qo'yganda-da. Hozir ko'pchilik hokimni qarorini haqiqiy emas deb topish uchun ma'muriy sudga beradi, to'g'rimi? Xo'p. Vaholanki, hokimiyatda yuristi ilgari ma'muriy sudda sudya lavozimida ishlagan. Bunga qanaqa baho berasiz? Bu paytda da'vogar yutib chiqadimi yoki hokimiyat yutib chiqadimi? Viloyatda ko'rilmaganmish. Yo'q, ishni ko'rilishdan emas, umumiy jihatdan odamlar. Yo'q, hokimiyat qarorini viloyat apellyatsiyada ko'rilyapti, hozir ko'rilyapti, apellyatsiyada ko'rilyapti. Lekin viloyat apellyatsiya sudida, viloyat apellyatsiya sudida o'sha ilgari ma'muriy sudda sudya bo'lib ishlagan shaxs nafaqada o'sha faxriy inson hokimiyatni qarorini himoya qilib chiqyapti. Bunda adolat bo'ladimi, bo'lmaydimi? Nima deb o'ylaysiz, fikring siz? Sud baho beradi. Sud baho beradi. Lekin adolat bo'larmikin? Tanish bilishchilik bo'lib turgan bir mahalda. Tanish bilishchilik fakti isbotlangan. Asos ilgari. Qani tanish bilishchilik fakti? Ilgari ma'muriy sudda sudya bo'lib ishlagan shaxsda iltimoslari bizda endi azaldan o'zbekchilik, o'zingiz bilasiz, insonni yuzi issiq bo'ladi. Baribir iltimosi bo'ladi, boshqa bo'ladi. Hokimiyatda ishlayapman, endi hokimiyat da'vo kiritdi. Endi mana iltimosim bilan bitta qarorni endi haqiqiy emas deb top beraver desa, uning iltimoslariga kim kafolat beradi, uning iltimoslari qanoatlantirilmasligiga? Buni bu savolga javob berish uchun folbin bo'lish kerak edi. Folbin bo'lish kerak. Chekkada? Qatta-qatta? Farg'ona Qo'qon yo'llari tutashgan chekkasida metan zapravkasi qurilyapti. U endi 20 dan ziyod ishchi o'rnini yaratish maqsadida quryapti. Metan endi aholiga gaz qo'yish shoxobchasi, ya'ni metan qayerda mana bilsak, qayerda metan zapravka borib tushayotgan bo'lsa, o'sha hududda gaz zapravka, gaz ham ta'minlanyapti. Bevosita va bilvosita gaz liniyalari ham tortib yuborilyapti o'sha joyga. Endi mana shu joy 2 yil davomida ta'mirlanmasdan, qarovsiz ahvolda qolgan joy ekan o'zi. Suvoqavaning joyi ekan aytilishi bo'yicha. Suvoqava? Suvoqavani joyi bo'lsa. Ilgari bo'lgan ekan. Endi qarang, oradan vaqt o'tyapti, hokim qaror chiqarib beryapti, qo'l qo'yilyapti, dallatnoma imzolanilyapti-da. Dallatnomada shahar hokimi qaror chiqarishdan oldin har bitta tashkilot qo'l qo'yib beryapti. Suvoqavani rahbarini o'zi ham shaxsan hozir sudga bergan rahbarini o'zi ham qo'l qo'yyapti, imzo qo'yyapti, tasdiqlayapti. Roziman shu yerda turib. Qurilish ketyapti, jadal ketyapti, 2 milliarddan ortiq pul sarflanyapti. Bino qurildi. Ha, o'sha metan zapravkasi qurildi. Endi qurilgandan so'ng 2 yildan keyin da'vo ariza bilan chiqyapti hokimiyat. Suvoqava hokimiyatga bizga bu joy kerak. Bizga bu joyda olib berishlaringni so'raymiz deyishgandan so'ng hokimiyat anaqa chekka chiqib olaylik. Hokimiyat kiryapti. Xo'p. Ma'muriy sudga da'vo ariza bilan bu qarorni birinchi o'zi beryapti, ruxsat beryapti. Tadbirkor qurilishni boshlayapti, 2 milliarddan ortiq pulni sarflashdi, tushyapti. Joyni qurib bo'lgandan so'ng 2 yildan keyin, 2 yildan keyin, 2 yildan so'ng, 2 yildan so'ng yana hokimiyat da'vo bilan chiqyapti. Nima deb? Bizga bu joy kerak deb. Hokimiyat chiqmagan bo'lsa kerak menimcha. Hokimiyat ilgari chiqargan qarorini bekor qilib turib, ilgari chiqargan. Vaholanki, o'zingiz bilasiz, men cho'tta eslayapman. Eslab turing. Suvoqava bilan bog'liqmi? Suvoqava bilan bog'liq. Eshitib turing. Necha oy bo'ldi bu ishga? Yo'q, bitta savol beraman. Yana qaysi o'yla? Siz mana hokimiyatda yurist lavozimida ishlagan shaxsiz-da? Yurist bo'lib ishlamaganman.
ishonchli vakil. Ishonchli vakil sifatida ishlagan. Endi sizga bir savol. Yurist boshqaroqda. Yo, mayli, siz endi sizga ishonchli vakilga ham bitta savolda, qarang, hokimiyatda. Bo'lgan, oldin. Siz ishonchnoma quyi tizimda hokimsiz. Qaror chiqaryapsiz, tadbirkor sizning qaroringizga asosan bino quryapti. Manfaatdor bo'lib, bu yerdan, to'g'rimi? Manfaatdor bo'ladi. Quryapti, pulni sarflayapti. Endi ochilish marosimiga kelib turgan paytda u hokim ketyapti-da, o'rniga boshqa hokim kelyapti-da. Sheriga undan oldingi chiqargan qarorni, hokim chiqargan qarorni bekor qilyapti-da. Vaholanki uni nimasiga kirmaydi. Uni faqatgina yuqori turuvchi hokim yoki sud qarori bilan bekor bo'lish kerak bo'lib turgan bir paytida keyingi kelgan hokim bekor qilyapti-da. Boshqa shaxslarga chiqarib beryapti. Nima deb aytasiz? Ishonchli vakil sifatida. Eshitib turing. Qag yurist sifatida aytayapman. Agar Suvoqovani delasi bo'lsa, men chunki eslayapman. U rezervning nima bo'lgan? Ishlaganmi? Rezervni naqa bo'lgan. Uni o'zi boshidan noto'g'ri berib yuborishgan. Mikoyelga. Mikoyelga boshidan noto'g'ri berilgan, meni fikrim, i o'sha yerda rezervni bo'lishi kerak. Hozir ham turishi kerak, sababi kelgusida hech kim bilmaydi nima bo'ladi. Aholini suv bilan ta'minlash uchun o'sha rezerv turishi kerak. Nima uchun deb o'ylaysiz bo'lmasam, davlat yer geodekadastr xodimlari tomonidan, ya'ni mutaxassislar taklif beradi yerda tadbirkorga, ya'ni bir tadbirkorga yerda sotish jarayonida tadbirkorga taklifni berayotganda bo'sh yer maydoni deb bergan. Nima sababdan? Endi ularning harakatiga o'sha oldingi hokimning qarori bilan, agar tadbirkor harakat qilib, o'sha yerga bu narsa qurgan bo'lib, hozirgi hokimimiz bekor qilgan bo'lsa, hozir o'sha rezerv shaharga kerak deb topilgan bo'lsa, demak, hokimiyat shu da'vo bilan chiqqan bo'lsa, men chunki eslolmayapman, lekin agar holat shunaqa bo'ladigan bo'lsa, rezervni bari bo'lishi kerak, aholiga bo'lishi kerak. Lekin tadbirkor agar o'shandan zarar ko'rgan bo'lsa, oldingi hokimning qaroridan uni belgilangan tartibda o'sha zararini ko'rsatsin, murojaatini qilsin, undirish choralarini ko'rsin. Oldin tadbirkor sarflagan i o'sha ruxsat beruvchi hujjatlarga imzo chekkan oldin o'sha yerda ajratilishiga, masalan, adashmasam jinoiy ish ham qo'zg'atilgan bu holat bo'yicha Suvoqovaga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Suvoqovaga nisbatan hozirda prokuratura organlari tomonidan tergov harakatlari ketyapti. O'sha protsessda gapirishdi. Tergov harakatlari ketyapti. Bu narsa bor narsa, uni inkor etib bo'lmaydi. U narsani biz ma'lumotini ham oldik. Tergov harakatlari ketyapti ekan Suvoqovaga nisbatan. Aynan o'sha holatdagi mansabdor shaxslar o'sha paytda berayotganda inobat olmagan o'sha rezerv, bu rezerv degani o'sha zapasda turiladi, uni ishlatadimi yo'qmi u turishi kerak. O'shuning uchun balkim hokimiyat hozir yangitdan da'vo bilan chiqqan eslolmayapman просто. Chunki men ishonchnomani annulirut qilishgandan keyin men qatnashgan. Kim annulirut qilgan sizning ishonchnomangizni? Endi yangi yurist kelishi munosabati bilan bizga uji hojat qolmagan, o'zi yangi yuristga ishonchnoma berilgandan keyin eski yangi yurist haqiqatan ham oldin ma'muriy sudda sudya lavozimida ishlaganmi? Endi yashirib bo'lmaydi-da, oydin yuzini yashirib bo'lmaydi-da Jahongir aka. O'zingiz advokat odam. Gap yashirishda biz, u fakt u. U fakt, u ishlagan bo'lsa bu degani boshqa joyda ishlamasin, boshqa tashkilotga kira olmasin. Yo, demoqchimanki, ko'proq rahbarlar lozim topibdi, qabul qilish. Mayli, to'g'ri, tushunarli. Endi xolisligini ta'minlash maqsadida endi qarang. Ko'proq ishlar hokimiyatda ko'proq ishlari jinoiy bilan emas, ma'muriy bilan bog'liq masalalar bo'ladi-da. Hop. Shunga demoqchiman, endi oldin ilgari sudda sudya bo'lib ishlagan shaxs hozirda hokimiyatda yurist lavozimida ishlasa, ertaga hokimiyat bironta bir joyga da'vo arizasi bilan chiqadigan bo'lsa, bu narsada kim inkor etadi? Sud xolis ko'rib chiqilishda. Kim kafil bo'ladi? Sud mustaqil u ko'raveradi. Birchun bitta bu. Sud mustaqil ko'raveradi. Sud mustaqil ko'raveradi. Agar taraflar agar e'tirozi bo'lsa, marhamat, sud protsessida e'tiroz bildirsin. Agar hozir yana bitta shubha bo'lishi mumkin, hozir biz sudda oldindan chiqarilgan qaroriga baho berishga haqqimiz yo'q. Endi qarab turing. Bera olmaysizlar ham, sababi u bizning vakolatimizga kirmaydi. Hech qachon muhokama qila olmaymiz. Faqat men bitta narsaga hayron qoladigan tarafim bo'ladi. Agar ertaga mana shu sud yetarlicha dalillarni keltirib bersa-da sudga, sud baribir hokimiyat tarafiga hal qiluv qarorini chiqarib beradigan bo'lsa, vaholanki tadbirkor vaqt o'tib oliy sudga borib yutib keladigan bo'lsa, bunda qanaqa baho beriladi? Nima bo'yicha? Aynan mana shu chiqarilgan qaror bo'yicha qanaqa baho berilishi mumkin? Quyi turuvchi sudni qarori, yuqori turuvchi sud tomonidan qanchalik o'sha protsessual nima talablarga mos kelgan, ko'rilganligi, uni o'sha dalillar maqbulligi bo'yicha ko'rib chiqadi. Mana oliy sud agar
viloyat sudlarini qarorlarini qayta ko'rib agar boshqa xulosaga keladigan bo'lsa, u uni mutlaq vakolat hisoblanadi. Biz uni muhokama qilamiz. Oliy sud sudyasi chiqargan narsani nimaga bekor qilding deb borib undan so'rov qilamiz. U bo'ldi, vakolat doirasi harakat qildi, ishni ko'rib chiqdi. Endi uni keltirilgan oqibatlari, bu tadbirkor yutqizganlik holatlari bo'yicha marhamat, alohida da'vo ariza bilan o'sha zarar masalasiga. Yo'q, demoqchimanki, mana siz tushunmadingiz, yana qaytarib beraman savolni. Agarda tadbirkor viloyat apellyatsiya instansiya sudida ko'rib chiqsa, ishda yutqizsa, yetarlicha dalillarda taqdim qilsa-da tadbirkor yutqizsa, vaqt o'tib, oliy sudga borsa, oliy sud orqali yutib kelsa, hop, qanaqa choralar ko'riladi? O'sha joyiga, masalan, qurilishini davom ettirganimga xursandman. Shuncha vaqt o'tib, qurilishini davom ettiraveradi, nima? Qurilishini davom. Ha, bo'ldi, shuncha vaqt, sog'liq ketgan, ketkizilgan moddiy manaviy zarari bo'yicha fuqarolik yoki iqtisodiy yoki iqtisodiy sudga murojaat qiladi. Bu kulgi emasmi? Kulgili emas. Kulgili. Qonun talabi bu. Qanchadan qancha odamlarni ko'rib chiqyapmiz hozir. Quyi tizimdagi sudlarda yutqizib, yuqori turuvchi oliy sudga borib, oliy sudlarda yutib kelyapti-da. Buni zararlari qanaqa qilib qoplanadi? Odamlar bechoralar deb yillab. Agar ugalovni preследование bo'lib, agar oqlangan bo'lsa, yetkazilgan moddiy zarari, ya'ni o'zini himoya qilish uchun sarflangan mablag'lari, undan tashqari advokat xizmati uchun to'langan pullari, bundan tashqari ichkali o'zini ma'nan ezilish oqibatida ko'rgan ma'naviy zararlarini alohida ko'rsatib, asoslab dalillar bilan sud hukmlari o'sha oqlov hukmini ilova qilib turib, fuqarolik sudiga murojaat qiladi. Fuqarolik sudida hali masala mazmunan ko'rib chiqilib, agar kelgusida qanoatlantirilsa, tegishli g'aznadan o'sha ko'rilgan zarar va qanoatlantirilgan qismi to'lab beriladi davlat tomonidan. Tushundim. Tushundim. To'lab pulini to'lab beradi, sog'lig'inichi. Endi sog'lig'i bo'yicha o'sha ma'naviy zarar qismiga o'sha inobatga olinib ketiladi. Sog'lig'ini tiklay oladimi? Tiklay oladimi? Sog'lig'ini tiklaydi. O'sha tiklagan narsasini mana shartnomalar, o'sha odamzodda sog'lig'i sizningcha qarang. Siz mana advokatsiz, siz fuqarolarni huquqini himoya qilasiz, sizga bitta protsessualni emas, endi insoniylik jihatdan bitta savol beramanda. Odamzodda sog'lig'i pulga sotib olsa bo'ladimi? Pulga sotib olinmaydi, lekin sarflangan sarf xarajatni aniqlasa bo'ladi. Sarflangan sarf xarajatni aniqlasa bo'ladi. Lekin sog'liqni o'lchab bo'lmaydi, hech qaysi bir nima bilan, mezon bilan o'lchab bo'lmaydi. Chunki har bitta shaxsni hayoti, sog'lig'i bu muqaddas hisoblanadi. Konstitutsiyada ham yozilgan. Lekin shu holatga boshidan o'tkazgan odam, masalan, o'sha zarar qismini qonunda bor, nazarda tutilgan, undirib olishga. Lekin uni sog'lig'iga, masalan, yetkazilgan zararni u imkoni yo'q tiklashdi. Masalan, agar uni hali bir robot bo'lib turib, bitta qismini agar buzib qo'ysa, yana o'rniga qo'yib beradigan imkoniyat bo'lganda, bu bular. Odamlar shunaqa tuzilganki, organizm, masalan, xususiyatini yo'qolgan organni uje tikla olmaysiz uje. Tushunarli, Jahongir aka, qarang. Bo'lmasam sizga qancha vaqt kerak bo'ladi? Siz aynan mana shu ish yuzasidan o'sha Mig Oil metan masalasi yuzasidan, yo'q, birinchidan menga buni qiziqi yo'q. Yo'q, bizga qiziq qatnashmagan. Masalan, siz qatnashmaganmisiz? Men eslolmayapman. Agar qatnashgan bo'lgan taqdirimda ham, agar men fikr bildirgan bo'lsam, hatto protokolda yozilgan bo'ladi. A'zo bunachilar, ko'rib turganingizdek, Farg'ona shahardagi bo'lib o'tgan holat yuzasidan Farg'ona shahar hokimligi uy-joy bo'limidagi mutaxassis, huquqshunos hamda ilgari hokimiyatni qonuniy vakili hisoblangan shaxs bilan, Jahongir aka Mirzayev bilan ham suhbatlashdik. Endi sud qaroriga biz baho bera olmaymiz, bizda haqqimiz yo'q, lekin biz umid qilib qolamiz kelgusida Farg'ona viloyati ma'muriy ishlar bo'yicha Farg'ona viloyati sudi odilona qaror chiqaradi degan umiddamiz. Rahmat.